qadrdonlar egalaridan bo'lsin deganlar uchun mana qadrdonlar yana bitta Damas Toyota birgalikda tanishib chiqamiz. Kavaz bilan yomon mashinalar bilan urushmagan ekan. Yana bitta Volga xudo xolasa yilini 2000 deysizmi? Demak, ushbu Damasimiz yili 2014. Bayramki kuchogacha beraveramiz. Bayram bo'lsa-ki, ustiga qo'shlanib qo'shilmaymi? Yaqin qilib ayting mo'jizaga. Qancha ming qancha? 6200 dan tushib beraverasiz. Mavoda ozmoz yetmasa puli unga kelishilaveradi. Bo'ldi, 2300 ga beraveramiz. Naqsan edik oldi. Ochig'ini aytib, bo'g'aga shaloq. Damas ko'rib qolsam shaloqligini aytib o'tib ketaman. Bir necha oylar sotsoqol chiqarish uchun minoksidil, Turkiyadan semlash va ozdirish uchun maxsus original dori, undan tashqari beksadon.com internet do'konida Samsung, Xiaomi va boshqa telefonlardan arzon optimal narxda aksiya bilan sotib olish mumkin. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va buyurtma bering. Har bir mahsulotga 100% garantiya beramiz sertifikatlar bilan. Mana qadrdonlar yana bitta Damas, buni yili 2003 ekan. Taksida emblemasini ham qo'yib qo'yibdi. U unaqa qilib. Demak, qizil Damas 2003. Краска полный. 10%. И 10% mı? Hozir. Endi Краскасы, краскасы десем айтмаса 100% десем сразу айтып алышады. Шуның үчүн 100% десем 10% дейді. Маштта, маштта. Тон манетте де мындай екен. Манетте. Ха. 10%. Болды. Қане балон нормада. Норма. Нима, ана мотор. Мотор зор. Мустовасы. Жиччалар. Чуч-чут. Xo'p, qani salonni ko'rik. 2003 bo'lsa qancha yugurdi bu? Qani avtomobil sistemasi? Voy bu, adashib qopti. Iltimos, eshikni sekinroq yoping. To'kilib ketmasin. Xo'p, metan bor. Metan hamma Damas'da bor hisobda. Polini ko'rsatib qo'y buni ham. Polab tun. Hop. Aka, nech bilyapsiz buni? 4000 kamida. Ha, qancha bermadingiz? 3.5. Bo'ldimi sado? 3.5 dan o'tib berasiz-a? Bo'pti, xo'p bo'ladi. Demak, variant ham qilib berasizmi? Variant emas, bank. Bank, xo'p bo'ladi. Demak, 4000 kami bor sizlarga 2003-yilda ishlab chiqarilgan qizil Damas. Nomeringizni aytib bering aka. 99. 99lik 431. 431 1208. 1208. Ismingiz nima aka sizning? Ilyosbek aka, qayerdan edingiz? Sog' bo'ling. Bozoringiz bersin. Charchamang. A, demak, mana qadrdonlar, Damas 1, Damas 1 so'raganlar uchun ham Damas 1 dan boshladik. Bu aka bitta narsada ochiqni aytishimiz kerak. Bugun juma. Yaxshi kun. Nima deydi? Yolg'on gapirsak to'g'ri kelmaydi. Bu Kamaz bilan urushmaganmi? Urushmagan, a? Sevlab bitdimmi? Kraska bo'lgan bo'ladi. Kamaz bilan urushgan yo'qmi? Urushmagan. 97 dedingmi? 97. 97. Balon motorni qilib qo'yganmiz, yangi qilganmiz. Antifriz suvmas, antifriz qilib qo'yganmiz. Qilingan. Ovozi ovoz yo'qmi usta? Yo'q, 2-3 ta karokada bor xolos. Xon bo'ladi, demak. Motor qildirib qo'ydik. Antifriz suvmas. Tomida. Ha? Yo'q. Bo'lmasa kerak tomida. Avdi sistema, demak, 97 bo'lsa yurganda aytish shart emas. Motorni qilib qo'yibdi, mos ovoz yo'q ekan. Chiqim qilmasdan olib turib minib yurar ekansiz. Suyuydi butun dedi. Pazirovka qildir dedi ekan. Polni pazirovka qildirman. Kavaz bilan yomon mashinalar bilan urushmagan ekan. Metani bor. Polani ko'rsatib qo'yaylik, nima deykan, a? Zapaska balon, dangrat bor, uchta xonada. Hamma narsasi bor. Qilib berilaver. Endi aka, mos ovozi bor, karokada 2-da 3-ta ovoz bor, mos ovozi. Aka, dokument qanaqa dokument? Dokumentga muammo yo'q. O'tkizilaveradi, deng. Xolosa nomiga hozir kelmaydi. Xo'p, aka, endi bitta narsa, mo'jalga yaqinroq qilib ayting, tezroq sotishga oson bo'ladi. Nech pul? Yaqin qilib ayting mo'jalga. Qancha ming qancha? 3300 dan o'tib beramiz. Variant ham qilib beramiz. Bankdan qilib beraveradi. Xo'p bo'ladi. Telefon qilasizmi? Har doimlar kamchiling gaplashaveramiz. 3300 kam bor sizlarga Damas. Nomerni aytib bering bo'ldi. 93lik. 789 4660 1. Sog' bo'ling.
2012-yilda ishlab chiqarilgan maloshni rangdagi Damas avtomashina. Demak, kraskani qayerda dedingiz aka? Krilada petno bor. Krilada petno. 13 balovlar qo'yib qo'yibsiz. Motorlar qilingan. Motor qilingan. 160 ming yurgan. Ovoz yo'qmi? Yo'q. Musta ovoz yo'q. Korobkalar? Musta yaxshi. Bo'ladi, 13 balov mana yaxshi ko'rdingiz. Demak, aka dokument qanaqa o'z nomingizdami? Jiyanim nomida. Jiyaningiz nomida? Xo'p bo'ladi. Mana salonlarni ko'ring. U Ozodbek akamiz ashlarni aytyapti, shahar xonlik. 360 ming. Musta ham ovoz yo'q ekan, mana shu. Mana, mana shu ekan. Ana metal. Endi do'stlar, ozgincha gripman, sog'lik yaxshi bo'lmasa ham progul qilmasdan chiqyapman. Yo'q, farqlari yo'q. Ha? Butun. Butun. Shuning uchun har zamonda deb qo'yibman, kunlaringni keltirmaysizlar. Aka, nech pul deyapsiz o'zi buni? 57 deyapsiz. Keng o'ting, yopaylik. 57. Kam bor, deng. 5700. Kam bor. Xo'p bo'ladi. Qanchaga bermadik buni? 53 ga bermadik. 5300 ga bermadingizmi? 5400 qilib berasizmi? 5400. Variant ham qilib berasizmi yo'qmi? Bank beraveradi. Bankdan olib beriladi. Xo'p bo'ladi. 5700 kam bor, 5300 ga berilmagan. 2012-yilda ishlab chiqarilgan suyeli butun kraskasini ko'rsatdik. 360 ming yurgan ekan. Metani bor. 13 balovlar sizlarga damas. Jiyaningiz nomida. O'tkizdirib beraveramiz. Xo'p bo'ladi. 5700 kam bor. Nomerni ayting bo'ldi. 91. 91 kodi bilan. 476 6842 9042 90lik 781 201 01 Sizning ismingiz nima edi? Ulug'bek. Qaydansiz? Oqyor. Ulug'bek aka, oq yor. Oqyor. Qo'shar tomonda. Ha, bo'ldi, xo'p, sog' bo'ling. Mana qadrdonlar, yana bitta Damas, buni yili 2013-14 ekan. Qayerda petnosi bor dedik? Mayda chuyda. Udari yo'q. Demak, 13 balonlar, yumshoq balonlar qo'yilgan. To'rala balonlar, yangi. Xo'p, motor qilingan, rasxoti yo'q. Mustovoz? Yo'q, umuman. Mustovoz yo'q. Xo'p, salonning holati. Salonlarni ko'ringlar. Internetga chiqaramiz. Assalomu alaykum. Hormasinlar. Demak, bu qancha yurdi? 218 ming ekan. Adi sistemalar bor. Demak, mana holatlarni ko'ring. Chiqol bo'linglar. Barcha bor. Mustovoz dedik. Metan bor. Bo'l. Kompyuterchi bor-da, montajchimiz shunday o'tiradi-da. Pishitni qizdirib, xira qilib qo'yadi, taniy olmaydi. Bo'ladimi? Bo'l, pollar. Pol yaxshi. Xo'p, mana salonni yana bitta ko'rsat. Qani endi aka, buni nech pul deyapmiz aka o'zi? 6000 kami bor. Kelishlar. 6000 kami bor. Qanchaga bermadik? 5500 kerak. Varianti bormi yo'qmi? Dadam sal normalroq pul olsa 1-2 oyga qilib beraveramiz. Ozmoz yetmaganini berilaveradi. 1-2 oygacha berilaverar ekan, variant ham qilib berilar ekan sizlarga. 5550 ga berilmadi, 6000 kami bor, 13 ga 14 Damas. Nomerni aytib bering aka. Nomer, telefon nomer. 93-ligini yozib qoling. Aha, 93-lik. 425 55 35. Mana sizlarga Damas dodasi. Mana bu urinish, ikkinchi urinish bo'ladi. Mana juda ham ko'p. Anchadan beri ikkinchi urinish olgan yo'q edi. 2015-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza. Damas avtomashina balonlar yangi, kraskan toza dedik. Musta ovoz yo'q. Avtomashinani yurgani 94 ming yuribdi xolos. Bu har zamonda pauza bo'lib qoladi, tushunmayman. Demak, mana 94 ming yurgan. Aytdim, audio sistemasi. Mana chexol yo'q ekan, polik tashlab qo'yilibdi. Mana bu holatlarni ko'ring. Zapaslar ham bor ekan, metallar ham bor ekan, mana qalpoqlar ham. Zavodda nima bo'lsa, o'shalar bor aka? Bor, bor, bor. Mana metallni holatini ko'rdingizmi? Hammasi joyida. Ko'rdingizmi? Mana bu tomondan ko'rsatamiz. Toza dedi-ya kraskani. Mana qadrdonlar. Damas yaxshisi. Xo'p, aka, buni 6800 dan o'tib beraman dedingiz. 4000, 5000 puli borga variantga 2 oygacha beraveramiz.
Variant bo'lsa, aka, ustiga qo'shilami, qo'shilmaymi? Kelishamiz. Telefon qilasiz-a, kamchiligini har dollar o'zi bilan gaplashamiz. Xo'p bo'ladi. 2015. 6800 bo'ladi. Aka, boshqatdan nomeringizni aytib o'ring, bo'ldi. 90lik. 145 51 51. 145 2 51. Aka, bozoringiz bersin. Mana yana bitta 14 ga 15 Damas. Toza dedingizmi, aka? Toza. Kraska toza ekan. Xo'p, demak, aka, bu motor qilindimi, qilinmadimi? Qilinmagan, ochilmagan. Mo'ssa ovozi chiqib qoldimi, yo'qmi? Ovoz yo'q. Xo'p bo'ladi. Xo'p, demak, salonning holatini tanishib chiqamiz. Kraskani toza dedik, do'stlar. 2014 ga 15 dedik. Mana salonning holati. 180 ming yurib qo'yibdi. Yuguribdi. Mana, bitta yuqorilarini ham ko'rsatib qo'y, har zamonda. Mana. Demak, avtomashinaning metani ham bor. Metani ham bo'lsa. Mana holatlar. Ana, metani ko'rsatdim endi. Zapasini ham bor dedi aka. Beraman dedi. Aka, nechta bildiyapmiz buni? 6400 deyapmiz. 6400dan o'tib beramiz. Ajiz o'tib beramiz. Variant ham qilib beramiz. Naqdgami? Naqd. Dokument generalingdamisiz? Xo'p bo'ladi. Mana sizlarga 6400dan o'tib beriladigan variant yo'q aka. Qancha bermadingiz? 6000ga bermadim. 6000ga bermadingiz. Xo'p bo'ladi. 6400 ham bor sizlarga 2014 ga 15 180 ming yurgan metani bor kraskasi toza Damas. Nomeringizni aytib bering bo'ldi. 99 kodi bilan 532 0405. Ismingizni nima aka? Sunudin. Aka, bozor bersin. Sog' bo'ling. Charchamang. Yana bitta 13.4 13.4 dedingizmi? 14 ga 15 mi? Ha, kraska toza ekan. 14 ga 15 Damas. Kraskan toza dedi. Tanishib chiqaylik. Nima deyapti ekan? Toza bo'lsa, xo'p, balonlar 13 balon, yumshoq balondan. To'ralar baloni yangi. Ko'rib chiqdim. Salonlar bilan tanishib chiqamiz, demak. Qadrdonlar. Xo'p. Ob-havo bugun vodiyimizda havomiz yaxshi bo'lib qoldi. U Andijon aeroporti bu yoqdan keyin yaxshi bo'lib ketdi. Undan yaxshi shunday tuman. Hop, audio sistema bor ekan, 116 ming yuribdi. Ne qorlar bilan kraska ham toza dedim, o'sta ovoz yo'q. Motor ochilmayapti, rasxod yo'q ekan. Mana metani. Hozir tartib bilan bir ko'rib chiqaveramiz, sekin-sekin. Aka, buni nech pul deyapsiz ekan buni? Qancha ekan bu? 6200 kami bo'ldi. Ha, 6200 dan tushib beraverasiz. Mavoda ozmoz yetmasa puli unga kelishaveradi. Telefon qilishaversin. Xo'p. 90lik kodi bilan 269 0109. 6200 dan tushib beramiz dedi. Demak, ushbu Damazimiz yili 2014. Aynan mana shu 2014 dan 18-19 yangigacha bo'lgan Damazga ko'proq tavsiya tushgan. Shuning uchun mana tog'amni 2014-yilda ishlab chiqarilgan Damaz avtomashinasi bilan ko'proq tanishib chiqaveramiz, xullas. Xo'p, buning kraskasi 10% edi. Qatlarda endi bu. Aha. Ha, o'shani hisobigami? Endi bu yerda chiqib tushavergandan keyin yuvgandan keyin bo'ladi deb. Pardozga sepilgan. Ha. Udar yo'q deng. Baloni yaxshi, tog'a, motor qilindi. Ya qilinmadimi? Motor qilingan. Xo'p, qilingan. Rasxod yo'q. Rasxod yo'q. Mo'ssa ovoz bormi, yo'qmi? Mo'ssa karobkalari zo'r. Jim. Xo'p bo'ladi. Demak, salonning holati chuqurlar yangisi. Yangi bo'lib turibdi. Qilingan. Stoyka, patalon. Aha. Hozir ko'rsatamiz. 200. Mana shu yoma xira bo'lib qolyapti, nimadan ekan bu? 299 ming. Mana. Mos karobka jim dedik. Balonlar chiki-chiki yangi, metan bor. Zapas balon bor yo'qmi? Bor. Zapas balon ham qilib beraverasiz. Mana. Damas bu tomonni bitta ko'rsatib qo'yay. 2014 296 ming yurgan.
adashib qolmagan bo'lsam, yana bir ko'rsatib qo'y. Adashmabman. 299 ming. Xo'p, tog'a qancha deyapmiz buni? Yo'lida qilib aytaverasiz. Xaridor bor. 5800 o'tib berasiz. Qancha bermadingiz? 5,5 ming bermadingizmi? Varianti bormi yo'qmi? Bankga beraman. Bankdan olib beriladi. Telefon qilsangiz xaridorlara, birinchi bo'lib sizga jo'nataman. Tez sotib olasiz, xudo xolasa. Mabodo bu yerda ketib qolmasa. Nomeringizni aytib bering bo'ldi, tog'a. 97-lik. 990. 1790. 1740. Ismingizni aytdi, tog'a. Zoir. Zoirjon tog'a, qayerdansiz? Asakadan. Asaka tumanidan. Sog' bo'ling. Ana bu Damas'imiz yili, turishini qaranglar, 2011 ekan, ha? Kraskasi qayerda tog'a buni? Kraskasi bor, buni ham 15% kraskasi. 10-15%. Xo'p bo'ladi. Demak, motor rasxoti bormi yo'qmi buni? Yo'q. Udari yo'qmi? Baloni yaxshi ekan tog'a. To'ralar baloni ham yangimi? Chixollarini, salonni holati bilan tanishib chiqaylik. Salonlar yaxshi mana. Xo'p, yomon emas. Endi hali deb maqtolmagin demanglar. Endi ochig'ini aytyapman. Agar shaloq Damas ko'rib qolsam, shaloqligini aytib o'tib ketaman. 271 ming ekan. Mana. Xo'p, 271 ming yurgan bo'lsa, bor metan, doimgidek hamma Damas'da bor. Hozir endi metan qo'ymasa ham bo'lmaydigan ahvol bo'lib qolyapti. 5 mingdan ham oshib ketdi. 91. Bunaqa. Benzin. Tog'a bil nech pul dedingiz? 5,5 mingdan ozgina beramiz. Ha, 2011 dedingiz-a buni? 5,5 dan tushib berasiz. Bo'ldi, variant bankda olib beriladi. Nomeringizni boshqa yerdan aytib yuboring. 97-lik. 332 44 24. Agar Ilhomjon aka desa, arzon qilib berasa, aka bozoringiz bo'lsin. Juma yomlar bilan charchamanglar. Mana qadrdonlar, yana bitta Damas avtomashina 2014-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza ekan. Motorlar qilinmabdi. Agar egasidan ruxsatni olib oldim. Ma'lumotlarni ham olib oldim. Balonlarni holatini ko'ring, o'zini balonda turibdi. Avtomashina 108 ming yuribdi. Chixol yo'q ekan, lekin poliga bor ekan. Mana tashib chiqamiz. 108 mingligini. Aka, o'z nomingizda ekanda mashina? Mana avtomashina 108 ming yurgan. Orqani ko'rsatmadim, aka. Men chiqib qolmaydi dedilar. Endi egalari nima desa, sizlar uchun hop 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 deb yuraveramiz. Dokument akani o'zining nomida ekan. Metanni ko'rsatdim. Yangiliklar yo'qmi? Aka, buni zapaslari ham bormi buni? Zapaslari ham bor. Hop, qilib beriladi. Nech pul deyapmiz aka buni? 2015 dedik-a. И 14 dedik. 6,5 kami bor. 108 ming yurgan. Musta ovoz yo'q. Motor ochilmagan. Xo'p bo'ladi. Demak, 2014 108 ming yurgan muz korobka tinch. Toza dedik kraskani. Xo'p bo'ladi. Kraga chiqmagan. Dokument o'zingizda. Qanchaga bermadinglar? 6 ga bermadi. 6 ga berilmadi. 6,5 kam bor. Variant ham qilib berasizmi? Variantini ko'ramiz. Telefon qilsin, endi kam ketdigi xaridorlar bilan gaplashilaverar. Nomeringizni ayting. 93 kodi bilan 440 31 11. Ismingizmi? Hojakbar aka, qayerdansizlar? Shahardan. Shahardan. Sog' bo'ling. Qadrdonlar, 1998-yilda ishlab chiqarilgan Toyota, birgalikda tanishib chiqamiz. Oh, buni ham varianti bor ekan. Mash oldi ochiq bo'lsa, qanaqa motor bo'ladi bular? 1.6 motor. 1.6 mi? Hop. Hadoy qanaqa? E, muammo yo'q, oladi menadi. Gazi ham qo'yilgan, 5 kun bo'ldi gaz qo'yilganiga mana. Xo'p, 1.6 deng? 1.6 lyuks kansan. O'zimizni ustalar qilaveradi. Qilaveradi albatta. O, chet elga bor, aqa bor, baqa bormas. Eski motorga o'xshagan motor. Aha, xo'p. Metam, o'h, bu kansoner bormi? Bor, bor, bor. Bo'l, 98 dedingmi? Aha. 98. Toyota.
Bo'ldi. Salon bilan tanishib chiqamiz endi. Mana. Mana salonlari 98 edik Toyota audio sistemalarigacha bor. Salonni mana shu yerdan mana bunaqa qilib ko'rsatib qo'yamiz. Aka buni qancha puli borga berib yuboryapmiz? Buni qancha puli borga berib yuboryapmiz? 1.5 ming oldindan bo'lsa, ha? Qolganini 4 ming qoladi. Ha? 1 yilga 12 oyga berib yuboraman. Obshi 12 oyda 5200 ga 5500 ga tushadi mashina. 1 yilga 1.5 ming pul bersa bo'ldi oldinda. Xo'p bo'ladi. Mana 1 yilga sizlarga varianti bor Toyota. Nomer anoni aytaveringmi? 93lik 412 85 43. Agar Ilhomjon aka desangiz, arzon qilib boradi. Yana bo'ldi, bo'ldi. Mashina bolani kelgan. Sizlarga omad aka. Qadrdonlar, egalaridan bo'lsin deganlar uchun 1900 necha deysiz? 87 06 avtomashina, 03 motormi bu? Xo'p bo'ladi. Demak, aka balonlar yaxshi ekan. Hadoy qanaqa mashina? Yangi hadoy. Hadoy ham yaxshi qilingan. Xo'p, 03 motor? Xo'p, rasxoti bormi u motor? Yo'q, motor 7000. O, yangi qilingan-da? Xo'p bo'ladi. Metal, metalmi bu? Metal. 65 talik element akkumulyatori. Mana. Rasxotini yo'q dedik. Hadoy yaxshi, balon to'rala balon yangimi yo bittasi yangimi? Hadoyin zo'r degan bo'lsiz, salon nechi? Oh. Barsami? Real. Demak, saloni kujini qirg'ovlari. Audio sistemasi yo'q ekan. Mana holatlari. Holat yaxshi. Mala mala mala. Chingala mo chingala. Mala mala mala. Chingala mo chingala. 65 tali metan zapas bor. Oho, chana bo'lib ketibdi. Aka nechta bildiyapsiz buni? 22 million so'm. Ha, qanchaga bermadingiz? 19.5 ga beraman. Bo'ldimi o'zi savdo? 19.5 ga bermadingizmi? O'h, cho'tki baho bo'lgan ekan lekin. Bo'pti, 22 millionni o'tib berasiz. Dokument o'zingiznikimi? Xo'p bo'ladi. 22 million kam bor sizlarga. 06 nomerni ayting. 93lik. 443. 4494. Ismingiz nima aka? Muhammad. Qaydansiz? Muhammad Amin aka. Shaharda o'zdanmi? Qaykanda. Qaytdi u? Assalomu alaykum. Yili nechchi? 1989-yilda ishlab chiqarilgan. Ha, bo'ldi. Oldini oching buni, motordan boshlab ko'raveramiz. I generalnidamisiz? Yo'q-a? Bo'ldi. Dokument pul sanaganingizda yo'q bitar ekan. Ochaylikchi, nima deyapti bu? Endi bitta narsa aka, ochiqini aytaylik, yolg'on gapirmaylik, yolg'onlashmasin. Motor rasxoti bormi yo'qmi? Motor rasxoti yo'q. Antifriz 3 oylik, akkumulyator yangi, akkumulyator ham bor. Xo'p, metani bor ekan. Metan bor. Nimalo nima deyapti bu? Ya u vozduxnikida bu, gazli hisobli vozduxniki. Bo'ldi, yoping yonini. Motorni biz o'zbeklar o'zlari ham ishlab chiqarib yuboraveradi. Mahalliy motor qilib. Ya, hadoy qanaqa aka buni? Hadoy qilingan, yangi. Motor yaxshi. 15 mi, 14 mi bu? Salon. Mana salonlarni ko'rib chiqinglar. Xo'p, Pioneer unaqalari bor ekan, kolonkalari. Kolonkalari bor, nima? Pioneer kolonkalari bor. Aha. Aka generalni deyekanlar. Qani mana metani?
zapasi, damkrati. Mana Volga. Sizlarga Volga so'raganlar, bir maza qilinglar. Bu aka nech bilyapmiz? Yarim 2300 ga beraveraman. Juda o'ta beraman. Yo'q. 2200 qilib beraman. Yo'q. 2300 ga beraveraman. Bo'lar ya? O'tgan safar nech pul dedik? 2.5 ming degan. Ha. Bo'ldi, 2300 ga beraveramiz. Naqsa ne deydilar? Bu endi bittasi aka. Mashinani nima unaqasi bor? Chiqimi bor? Kamchiligimi? Yo'q, kamchiligi yo'q, hamma yo'q qilindi. 10 ming uradi. Xo'p, 10 ming uraydigan mashinamiz 2300 ga beraveramiz. Telefon nomeringiz? 97 kodi bilan 332 9030. Ismingiz nima aka? Akaxon, bozor bersin. Charchamang. Qadi 2011 dedingiz. Kraska toza, 07. Xo'p bo'ladi. Bu qop qora emas ekan bu. Ha. Haydovi yaxshimi? Yaxshi. Injektor motor bo'ladi bular. Ochaylik buni, ko'rsataylik. Tuketar bo'ladi. Hoppa. Demak, hop. Metanam yangi. Metani bor. 06 motor, injektor motor xullas. Ha, ana yap yangi akkumulyator. Hop. Rasxot yo'q. Rasxot yo'q. Umumiy qilib aytganda, mashinada rasxot yo'qning. Buni oldini yopib qo'ying, chiroyli bo'lib tursin. Mana salonlar. Botir akamiz kuylayapti. Agar Botir akamiz bo'lsa, ashular avtorskiy beradi, tiktalari obunachilarimiz nega shularni uchirib qo'yasizlar deydi. Chunki biz ashularlar chiqib qoladigan bo'lsa, bir 10 sekundda ichida avtorni uradi. Qo'shiqchilar avtorlik bilan 52 ming. Hop. Qancha bu 65 ta limitdan? 75 ta. Yo, 75 ta limit. Zapas yo'qmi? Bor. Nech pul deyapsiz? 4200 dollar, kami bor. Hop. Qani, endi puli bilan gaplashaylik. Pul nech pul deyapmiz? 4200 dollar, kami bor. Kamini qilib berasiz. Qanchaga bermaysiz buni? Beramiz. Telefon qilishaversan, har dollar gaplashamiz. Bo'ldi. 4200 dan o'tib berasiz 2011. E bu qancha yurdi o'zi? 52 ming. Xo'p, nomeringizni aytib bering bo'ldi. 90lik. 572. 15. 2009 kalori. 60. 63. To'g'ri aytdim nomerni. Sog' bo'ling. Ey, mana qadrdonlar, Volga so'raganlar, yana bitta Volga, xudo xolasa, yilini 2000 deysizmi? 2000 yili. 52 ming. Xo'p bo'ladi. Demak. Xo'p, zimizi motor. Rasxot bo'lmayapti buni. Xo'p, yangi bir hafta bo'lib qo'ydi. Atlant akkumulyator. Yangi garantiyasi bor-ning? Bo'ldi, xo'p. Metani ham bor. Temirmi yo'qmi? Temir. Injektormi bu? Injektor. Xo'p. Gidravlika? Gidravlika? Malades. Yangi 15 ta. Balon yaxshi. 15 balonmi? 15 balon. Hadoy qanaqa? Hadoylar ham bel chiqdi. Yo, shuni aytsak, ba'zilar aytadi, bu maqtama deydi, borni achona ayt deydi. Bor, ha? Bor. Bori bor, yo'g'i yo'q. Aha, salonlar qanaqa aka? Salonlar radno o'zini. Mana holatlarni ko'ringlar. O, audio tizimlari bor. 2000 bo'lsa 118 ming ni ko'rsatdi. Mana yomon emas. Aka, dokument qanaqa? Siz domeningizda yuribsizmi yo? Generalniding? Olsat o'zimiz bilan. Bo'ldi. Qani? Xo'p, zapas bor, yangi, yaxshi 100 talik. Generalni. General, olsat o'zimiz. Qani, buni qancha deyapmiz? Endi bitta narsa aka, sal mo'jjalga yaqinroq qilib ayting, har dollar. Telefon qilsa olib ketsin aka, foydamiz tegsin. O'tib berasiz. Bitta o'tib berasiz. Variant ham qilib berasiz. Naqd kammi? Xo'p bo'ladi, 3000 dan o'tib berilar ekan. 2000-yilda ishlab chiqarilgan ekan, injektor, motor, rasxot yo'q. Hop, minoradigan 100 ta temir metallargacha bor. Balonlar yangi.
15 dedik ya. 15 li yangi balon. Endi aka akkumulyator ham yangi. Ha. Akkumulyator balon bitta magazinda olingan 6 oylik garantiya su akkumulyator. O, malades. Endi nomeringizni ayting. 3000 kami bor. 90 li aka. 90 lik. 386 386 6602 6602 2. Sog' bo'ling.